Musiqa bu har bir millatning umumiy manfaatlarga xizmat qiladigan xazinadir. Pyotr Ilich Chaykovskiy. Rus bastakori, dirijori hamda pedagog. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Yonimizdagi afsonalar ko'rsatuviga xush kelibsizlar. Bugungi dasturimiz mehmoni O'zbekistonning eng yorqin va afsonaviy guruhlardan birini yorqin vakili bo'lgan. Aynan shu guruhning qo'shiqlari O'zbekiston yoshlarini vatanparvarlik ruhini tarbiyalashda juda ham katta hissa qo'shgan. Bu guruhni o'z vaqtida O'zbekiston Spice Girls deb atashgan. Lekin afsuski, xuddi Pink Floyd, The Beatles va ABBA guruhlariga o'xshab, mana shu guruh tarqab ketgan va bugungi mehmonimiz bu yerga ko'chib kelgan Amerika Qo'shma Shtatlariga, Filadelfiya shahri, Pensilvaniya shtatiga. Aynan mehmonimizdan bilib olamiz, nima uchun mana shu guruh tarqab ketgan va bugunda qanaqa ijodiy yangiliklar bor. Kutib oling, bugungi mehmonimiz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Firuza Latipova. Assalomu alaykum, Firuza Mahkamovna. Assalomu alaykum, Otabek. Va alaykum assalom. Mana biz hozir Filadelfiyadamiz, Amerika Qo'shma Shtatlarida. Chunki aynan shu shaharda siz yashaysiz, to'g'rimi? To'g'ri. To'ppa to'g'ri. Demak, bizni ko'rsatuvimiz 3 kategoriyadan iborat va eng birinchisi bu xalq so'zi. Biz anons qo'ydik, Firuza Latipova afsonaviy Setora guruhidan bizda mehmon bo'ladi va barcha bizning vatandoshlarimiz butun dunyodan, demak, o'z savollarini sizga yuborishdi. Biz eng qiziqarli 7-tasini tanlab olishga harakat qildik. Xo'p. Demak, birinchi savol. Firuza Ochilova. Avvalo Firuza opaga salomlar yurtimizdan. Mana bitta iltimosim bor. Firuza opaga men Buxorocha mavrigiylardan o'rgatganman. Agarda iloji bo'lsa, ijro qilib bersangiz. Savolim esa, hozir qanaqa yo'nalishda ijod qilyaptilar? Birinchidan assalomu alaykum Firuzaxon. Sizni albatta eslayman har doim. Hamma o'rgatgan qo'shiqlaringiz, hamma o'rgatgan musiqalaringiz meni yodimda bor albatta va hozir emas, mana shu programmani oxirrog'ida albatta aytib beraman. Demak, hurmatli tomoshabinlar, mana shu teleko'rsatuvni oxirigacha tomosha qilsanglar, demak, mana shu jonli ijroni birgalikda eshitishimiz mumkin. Savolga javob. Hozirgi paytda Pensilvaniya shtatida, Filadelfiya shahrida men nafaqatki o'zbekcha, qolaversa ham rus tilida, ingliz tilida, har xil tillarda aytaman. Chunki bu yerda juda ham ko'p to'ylar bo'lib turadi. Korporativlar bo'lib turadi. Qo'shiq aytaman mana shu tillarda. Dilnoza Tojibayeva. Setora bo'lgan vaqtlaringizda nimalardan voz kechishga to'g'ri kelgan va bundan afsuslanganmisiz? Birinchidan men hech qachon umrimda voz kechmaganman hech bir narsadan. Nimagaki shunaqa paytlar bo'lmagan. Qilgan narsalarim hammasi mening xohishimdan bo'lgan. Nimadan voz kechishga to'g'ri kelgan? Hech narsadan. Hech narsadan voz kechmaganman. Shodiyev Nodirbek. Sizga savolim, san'atni 3 ta so'z bilan ifodalab bering. Sevgi birinchi, ikkinchisi mehnat sevarlik va qobiliyat. Saidahror Haydarov. Firzapa, siz uchun hozirgi vaqtda O'zbekistonda eng yaxshi guruh bormi va u guruh qaysi? Setora guruhi. Yo, men bilmayman guruhlarni hozirgi paytda O'zbekistonda. Yo, balki bordir, lekin shunaqa darajaga yetganini, shunaqa mashhur darajaga yetganini. Balkim eskilardan bordir. Setora guruhi men uchun. Ikkinchisi Sideris guruhi. Aha. Sideris va uchinchisi Yalla guruhi. Tushunarli. Mahbuba Ispirli. Firzaxon, hozirgi kunda qaysi yo'nalishda ish faoliyatingizni davom ettirmoqdasiz va bugungi o'zbek estradasida qanday kamchilik ko'rayotganingizni bildirib o'tsangiz? Men unchalik o'zbek estradasini kuzatmayman. O'shaning uchun men kamchiligini ayta olmayman. Balkim bordir, balkim yo'qdir. Menimcha hamma bitta yo'nalishda ketayotganini, qo'shiqlarini eshitibman. Balkim bunda kamchilik bor. Yana nimada? Tashqi ko'rinishda hammasi bir xil men uchun.
Маша, камчиликлар мен учун. Nodira Abdiyeva. O'z davrida deyarli barcha qo'shiqlaringiz hit bo'lgan. Agar imkoniyat va mablag' bo'lsa, yana shu tarkibda ijod qilarmidingiz? Albatta, O'zbekistonda. Amerikadan kelib ketib yurgan holda faqat. Chunki bu yerda mening oilam bor, men butunlay hozir keta olmayman. Mening bolalarim hozir o'qishda o'qiyapti. Men yonida bo'lishim kerak, men bolalarim yonida. Tushunarli. Men hamisha iltimos qilaman ism-shariflarini qoldirishga. Savol berishdan oldin ba'zida iftardan chiqib qoladi tomoshabinlarni. Xurshida. Qiz farzandingiz bo'lib, u kelajakda yangi setora guruhini tashkil qilmoqchi bo'lsa, bu narsaga munosabatingiz? Munosabatim yaxshi, a'lo darajada. Qo'lidan kelsa, xilosa, marhamat. Men faqat qo'llab-quvvatlayman. Tushunarli, rahmat. Demak, xalq so'zi rubrikasi tugadi. Tomoshabinlarimizdan bo'lgan savollar shu edi. Keyingi rubrikamiz. O'zimdan bo'lgan 7 ta savol. Xo'p. Birinchi savol. Demak, Firuza Latipova 1978-yil 14-oktabr Toshkent shahrida tug'ilganlar va 7 yoshda Glier nomidagi maktabga o'qishga kirganlar. Keyin maktabni bitirib, Muxtor Ashrafiy nomidagi Toshkent davlat konservatoriyasiga o'qishga kirgansiz va ikkita sinfdoshingiz bilan birgalikda, ya'ni Komila Xojayeva hamda Laylo Galiyevalar bilan birgalikda setora triosini yaratgansiz. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Endi setora deganda bu juda bir ko'p ma'noli tushuncha. Masalan, fors tilidan bu yulduz ma'nosi va ko'plab davlatlarda ayollari ismi hisoblanadi. Yoki juda mashhur tojikistonlik yozuvchi bo'lgan Jalol Ikromiy, ularni aynan setora degan pyesasi bo'lgan. Va hattoki Tojikistonda juda mashhur o'sha paytda sobiq futbol komandasi bo'lgan. Ularning nomi ham setora bo'lgan. Men bilmagan. Shundoq. Demak, savol. Ijodiy jamoangizga mana shu nomni bergansizlar. Ushbu nomni berganingiz sababi va ma'nosi nimada? Sababi bizga endi biz nom qidirganmiz. Birinchidan biz setora bu yulduz fors tilidan. Yana ikkita ma'nosi bor. Se fors tilidan 3, tor bu tor. Hamma biladi. 3ta tor degani endi chiroyli. Shuning uchun biz bu nomni tangladik va yulduz o'zi osmonda tepada bo'ladi va doim charaqlaydi. Shuning uchun biz shu nomni berganmiz. Bizga yoqdi. Keyingi savol. 2005-yilda setora guruhi Tarona Records bilan shartnomasini bekor qilgan va keyinchalik Setanxo nomi bilan o'z faoliyatini davom ettirdi. Muvaffaqiyatlar juda ham ko'p bo'lgan va ko'plab, demak, hitlar va qolaversa, konsertlar bo'ldi o'shundan keyin. Va eng asosiysi, natijada juda ham ko'p mukofotlar bo'ldi. Ulardan Zamin, Sado, Navo. Mana shu mukofotlar bo'yicha o'z vaqtida Napoleon Bonaparte shunaqa gap bo'lgan. Mana shu ayanchli matohlar bilan odamlarni boshqarish mumkin. Aytingchi, Firuz Mahkamovna. Ijodkorlarga beriladigan turli mukofotlar haqida qanday fikrdasiz? Va siz uchun eng muhim mukofot nima? Har bir mukofot setora guruhi uchun juda ham qimmat bo'lgan, chunki bu mukofot orqalarida bizani juda ham ko'p ishlaganmiz, qo'shiq yozganmiz, kliplar yozgan bo'lsa qolaversa butun O'zbekiston bo'yicha konsertlar bergan biz va nafaqat O'zbekistonda. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu mukofotlarni biz uchun juda ham qimmat. Umuman ijodkorlarga o'zi mukofotlar bo'yicha nima deb o'ylaysiz? O'zi mana shuni sizga munosabatingiz, ya'ni ijodkorlarga beriladigan turli mukofotlar haqida sizning fikringiz. Har bir narsada o'zi artistlarda, qo'shiqchilarda hammada intilish bo'ladi qanaqadir va mukofot bu ham intilishlardan biri bo'ladi albatta. Siz uchun eng qimmat mukofot? Men uchun eng qimmat mukofot bu O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist. Mana shu mukofot siz qo'lga kiritgan. Va Nihol mukofoti albatta. Tushunarli. Irlandiyalik rok musiqachi Bono'ni shunda gap bo'lgan. Music change the world because it can change people. Tarjimasi musiqa dunyoni o'zgartirishi mumkin, chunki u odamlarni o'zgartira oladi. Mana shunday. Demak, aytingchi, Firuz Mahkamovna,
музыка сізні қаншалық өзгертіре алды? Музыка өзі хам адамны өзгертіре алады. Хамма таманлама. Қала версе, севгі таманыдан, достлік таманыдан. Сізді қандай өзгертірген? Мені өзгертірмейді, мен музыка білен яшиман өзі. Мені музыка өзгертірмейді, мен музыка білен бүтін хайатымы яшап кеван мен. Менге музыка ярдан береді яшашке. Ва яман нәрселеден бәлкім докторге оқшап давалейді. Машинақа. А бұдан сені өзі арт-терапия дейшеді, музыка білен давалайшы білес көр? Америкада бұдан сөйтеді машқұр. Музыка мен үчін машинарса. Шынәлі. Сетара ғұрғыда көпіліп хитлер бөген. Шақсан ұзып кейін еққаным бөй. Сен барсан, қара, ақым, қабашқалар. Ва хитлер бөйтші, америкалік алым Арнольд Глазгоуын ұшылық кеп бөген. Хит бұ мен қам қошық айта алыман деп ойлашыңызге имкан бередіген қошық. Савалым. 2010-й ел, январ айды, сіз өзіңізді яке қан карьерангізді башадыз. Айтыңчы, сіз бұрақты яңге хит шықардыз ма? Агар шүндей болса, бұ қайсы қошықлар ва ұмыман сіз үшін хит бұны ма? Хит қошықлары бұ... Хамма жайды, хамма адамлы етіп үйрәдіген қошық бірінчіден. Мәні өзім шақси қошықларым бар. Алтыты. Мән Америкада болып тұрып, язген мән бұ қошықланы ва... Бұ қошықла мән үшін жүдейім қымат. Чүнкі мән өзім мейхірімі. Қошқан вам ба, албатта композиторлеге ва бастакарлеге рахмат етіп кетаман. Ильяр Мұхтаров, Уктамеке Хакимовке рахмат етаман. Бұ инсанлар білен ішлеп, мана шу алтыты қошқы яраткен ман Филаделфияда яшап. Ва бұндан жүдайым бақтылыман. Қошқылар намы? Сені сева ман, кеген Азербайджан Шапапури, кеген... Бу ақшам. Кенгісі? The Beatles, Pink Floyd, Modern Talking, The Eagles, Абба кәбі музыкави группалар тоғырысыда фікіріңіз? Қандықа фікір болышы мүмкін. Бұ дүнияны ең күшілі группалардан ва ижадкарлардан бұрыны өтіп кеттіңіз қазір. Әлбәтті әлі дәрежеді. Дебек, мана шу группалар бұдын дүния бойынша сеткенізде миллионлап, 100 миллионлап, миллиардлап, демек, өз мұхлистарығы еге. Лекен, мана шу хама группалар тарқалып еткен. Хамасында сабап қарқы болған. Масалан, өзім ең яқшы көрген группам бұл Pink Floyd. Бұл групп, масалан, біләсіз айнан қошықлар бойынша, өші акустик эксперименттар дейміз. Үшінің қабір еңгелік ераткен өз вақтыда. Ва бұтын дүниады қалғыша бұл группы білішады. Лекен асаси сабаплардан бірі, бұл демек өші Ричард Райтны өлімі болған. Енді қар бір группта қар қылан. Енді Modern Talking-де біләсіз керес ұрышып қалышкен, Абба дейм үшінді. Енді Сетара группыны тарқалып кетішіді. Қанақа асаси сабап болған? Сетара группы біріншіден Тарана Рекордстан кетіп, контракторымызы бұзылген. Ва бізді Сетанхо номын алып, ішіләші башладик. Кеген бір нече ел ішіліп, бізді нема десем болады. Хар бірімізді өз шақси хайаты білен банд боп кеткен. Ва баштан ижад қуамызды ва еңгі қошқылы яздик. Мана ертеге бұтын радиостанцияләді премьера болады. Ва нафақат ке радиостанцияләді қала верса бұтын интернет порталларды бұ қошық премьерасы бұп өтәді. Қошымызаны намы яқшылик. Демек, Сетара ғұрғы яна башқаттан фаулет көрсетепті десіған болады бұл? Яна ижат қалепті десіған болады бұл? Әлбәтті. Мен бұтты Филаделфияда яшасамам. Бізі әлбәтті қошқыланы язып тұрамызы. Сетара намы бізіге қайтты. Мен шыны етіп кетмақчы мен. Хамма білсін, енді Сетара намы бізіге қайтты. Бізі енді хақиқи өзімізіні намымызы білен фаулет қымақчымызы. Шыналды. Фирз мақамды. Мені бұтын дүниада мұхлислер бұрарды мұсиқаны қалып әрсі әшшілен іштеткен пәйтті өзілері үшін үшті юналыш қуалышкен, әсасесі. Нымы үшін айнан Манашу юналыштегі санаткарларыны, қалай берсі, Манашу юналыштегі мұсиқаны олар тегілі әшіқ қақылышады. Ең біріншісі бұл аваз.
Odamlarga aynan shu ovoz yoqadi. Masalan, bu operada mashhur, bu Monserrat Kabalye bo'lishi mumkin, bu Luciano Pavarotti bo'lishi mumkin, yoki o'zimizda agarda O'zbekistondan bo'lsa, masalan, bu Mia Sarberdiqulova albatta yoki Munojat Yulchiyeva bo'lishi mumkin. Ya'ni odamlar ularning konsertiga o'sha shirali ovozni eshitish maqsadida kirishadi. Ikkinchi toifa bu san'atkorni o'zini tomosha qilishga. Bu Frank Sinatra bo'lishi mumkin. U shundoqqina sahnada yurgan paytda ham ashuli yetmagan holda ularni odamlar tomosha qilib mazza qilishgan. Bizda masalan bu Farrux Zokirov. Ularni shundoqqina ko'rib o'tirsangiz ham tomosha qilsangiz ham mazza qilasiz. Ashuli yetmasalar mayli-da. Ashuli yetsa undan zo'r. Demak, Nur Usti Alonur. Lekin uchinchi guruh bor. Bu aynan falsafiy ashullar bo'lganligi uchun odamlar ularni eshitishga harakat qilishadi, chunki qanaqadir bir ma'no bor ashulada. Masalan, bu Bob Dylan. Uni ashulasini eshitsangiz, mazza qilasiz, chunki har bir ashulada albatta birorta chuqur-chuqur falsafa va fikr bor. Aytingchi, Setora guruhining ashullari qaysi toifaga kiradi? Balkin 4-chi toifa bordi. Setora guruhi har doim vatanparvarlik ruhida butun O'zbekiston yoshlarini tarbiyalashga harakat qilardi o'z qo'shiqlarida. Bu qo'shiqlarni sizlar hammanglar juda ham yaxshi bilasizlar. Bu qo'shiqlar Borsan, Qora va Bibi xonim kabi qo'shiqlardir. Hamma biladi. Demak, Setora guruhining ashulalari 3-chi kategoriya, ya'ni o'sha Bob Dylan kategoriyasiga kirar ekan-da. Va chuqur falsafa. Yo, endi biz sahnaga ham chiqsak, odamlar bizani ko'rib mazza qilar edi. Demak, 2-chi va 3-chi. 2-chi va 3-chi. Tushunarli. Birinchi ham aytsa bo'ladi, ovozingiz ham hammaga juda ham yoqqan. Endi 2-chi, 3-chi. Shunaqa desak bo'ladi. Firuz Mahkamovna. Bu rubrikadagi eng oxirgi savolim. Men sizga hozir bir ikkita hikmatlarni o'qib beraman. Siz ularga o'zingizni, fikringizni qisqacha bildirib o'tsangiz. Birinchisi. Goethe, Yogan Goethe, Germaniya faylasufi o'zoqda shunday degan. Chet tillarini bilmagan o'z tili haqida ham hech narsa bilmaydi. Bu gap to'g'ri. Chunki birinchidan hamma o'z ona tilini bilish kerak. Keyin boshqa chet tillarni bilsa ham bu yomon emas, men deb o'ylayman. Tushunali. Kengisi Ivan Miletich. Til millatning buyuk xazinasi. Ona tilini hurmat qilmagan inson o'z xalqini hurmat qilmaydi. To'g'ri, ona tilini birinchi o'ringa qo'yish kerak, chunki bu biza tug'ilgan joyimiza, biza o'sgan joyimiza, onalarimiz, otalarimiz vatani va biza albatta harakat qilishimiz kerak o'zbek tilini yaxshi bilishga. Men hozir harakat qilyapman. Yaxshi bilmayman, lekin harakat qilyapman. Keyingisi, oxirgisi bu dal, o'z vaqtida shunday degan. Xalqning tili bu shubhasiz asosiy va bitmas, tuganmas chashmadir. Otabek, bu fikringizga albatta qo'shilaman. Juda ham to'g'ri gap. Endi men bu xabarni eshitdim. Yaqinda bir guruh faollar O'zbekiston qonunchiligiga o'zgartirish kiritib, rus tiliga rasmiy til maqomini berish taklifi bilan chiqishdi. Siz bunga qanday munosabatdasiz? Yo, endi O'zbekistonda asosiy til bu o'zbek tili bo'lish kerak, davlat tili, bizani tilimiz. Men shunaqa deb o'ylayman. O'z uchun inson boshqa tillarni albatta o'rgansa yomon emas. Men shunaqa deb o'ylayman. Demak, shu bir guruh ziyolilarni qilgan harakati sizga? Yo, endi harakat ham yaxshi, men aytibmanku, ilgari nima bo'lgan? Rus tilida ham odamlar gaplashgan, o'zbek tilini ham bilishgan. Mana shunaqa bo'lish kerak qanaqadir. Lekin davlat tili bitta bo'lish kerak. Davlat tili bitta bo'lish kerak, chunki biz O'zbekistonda tug'ildik, yashayapmiz, to'g'rimi? Tushunarli. Mana savollarim tugadi. Endi esa va'da qilingan jonli ijro. Qisqacha. Ha. Ey jonim, jononim. Ey jonim, jononim. Ey dilbari ranoim. Ey dilbari ranoim. Lalilabad halvoim. Lalilabad halvoim. Az man turoranchida ey. Feruzaga deb atalgan qo'shiq. Tushunarli. Menimcha, mana shu Filadelfiyada turib, bu Amerikaning eng birinchi poytaxti, qolaversa Filadelfiya muzeyining oldida bunaqangi
jonli ijro, ayniqsa o'zbek tilida hali bo'lmagan. Rahmat. Demak, eng oxirgi rubrikamiz bu jahon so'rovnomalaridan eng qiziqarli yetti savollar, ularga juda ham qisqa javob berish kerak. Ya'ni lapidar. Bitta so'zi. Iloji boricha. Birinchisi. Insonda qaysi fazilatlarni ko'proq qadrlaysiz? Odamgarchilik. Sizning asosiy xislatingiz? Samimiylik bo'lsa kerak. Sevimli gulingiz? Lola. Sevimli bastakorlaringiz? Hech bo'lmasam 3-tasi. Mozart, Chopin va Mutal Burxonov. Qaysi tarixiy shaxslar sizga mutlaqo yoqmaydi? Hech bo'lmasam 3-tasi. Gitler, Mussolini, Beriya. Do'stlaringizda qaysi xislatlarni ko'proq qadrlaysiz? Vafodorlik, samimiylik, rostgo'ylik. Va eng oxirgi savol. Xabaringiz bor, yaqinda Amerika Qo'shma Shtatlarini 41-chi prezidenti Jorj Bush vafot etdi. 94 yoshda. Jorj Bushni aynan kundaliklarda o'qigan paytimda shunaqa bir ajoyib gapni o'qib qoldim. U shunday deb yozgan. Men bashoratchi emasman, lekin umid qilaman. Kelajak avlodlar meni 3-ta so'z bilan tilga olishadi. Bu adolatli, mulohazali va ishonchli inson bo'lgandi. Savol. Afsonaviy Setora guruhining yorqin vakili Firuza Latipovani. Kelajak avlodlar qaysi 3-ta so'z bilan eslashlarini istaysiz? Oddiy, mehribon va mehnatkash. Rahmat sizga. Bilasizmi, bugungi ko'rsatuvni asosiy sponsori bu Orient Finance Bank. Biz mana shu bankka o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Chunki biroz ba'zida entuziazmi o'zi hamda talant o'zi yetarli bo'lmaydi, agarda kerakli moddiy yordam bo'lmasa. Mana shu ko'rsatuvni bizga tayyorlashda aynan Orient Finance Bank yordam berdi. Ularga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz va iloji bo'lsa Orient Finance Bankga o'z tilaklaringizni aytib o'tsangiz. Orient Finance Bankga nima tilab qolaman? Omad va olg'a. Tushunarli. Qadrli do'stlar, bugungi afsonaviy mehmonimiz Setora guruhini yorqin vakili, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Firuza Latipova edi. Suhbat uchun katta rahmat. Aytgancha, butun o'zbekistonlik muxlislarimizga hammaga salom va Otabek sizga rahmat kelganingiz uchun Nyu-Yorkdan Filadelfiyaga rahmat sizga, kattakon rahmat. Rahmat. Xudo xolasa, bunaqa intervyularni yana ko'pini yozamiz degan umiddaman va keyingi intervyu niyat qilamiz O'zbekistonda bo'ladi. Xudo xolasa. Ko'rishguncha. Salomat bo'ling. Ko'rishganda ko'rishguncha. Xayr.